Halkım sizlar xudo xohlasa, коробка pulida ikki xonali kvartira ko'rsataman. Pulni oxirini aytib o'taman. Toza karush дом da 5 etajda manzilni tushuntiraman. Manzilimiz Облгаз yanında, idarasi yanında. Bu yerda Luchoyda Ibodatlar to'yxona yanında, yaqin yo'lni ustida, shani dik bozor ham yaqin, dehqon bozori. Endi sizlarga обзор aytib beraman xudo xohlasa. Bu yerda girish qismimiz ichida mebellar bilan qoladi. Прихожка miz qoladi. Ina mana ham zo'rlardan qo'yilgan, qaranglar. Mana bu bilgan biladi-ku, mana ham har xilisi bor. Remontlar ham zo'r etganlar, обой lar ham yaxshisidan urganlar. Bu yerimiz bir xonamiz. Ina kattagina. Bu yerda ham gaz o'tgan. Gazimiz bor, suvimiz bor bu yerda. Muammo yo'q. Bu yerimiz oshxonamiz. Кухня mebellarimiz qoladi, gazimiz qoladi. Bunda yana gazi. Stabilizator ham bor, tok nasib turadi. Ustidan ham foydalana. Gaz uchovchik bir yerga turibdi. Свет suvdan muammo yo'q. Kichkina холодильник imiz ham bor, если что. Bu yerimiz endi санузел. Yana санузел ni ham zo'r etib qurganlar. Yana аккуратный. Döşə berib yaşab o'tiraverasizlar. Bu yerimiz zal. Yana zalimiz otopina bu ham qo'yilgan. 1 2 3 4 ko'rdingizlarmi? Hamma ishlar bo'lib turibdi. Bu yerni bahosini aytaman. Коробка pulida mingning joy chiqishi qiyin 6 million so'mdan kvadrati 64 kvadrat 6 million so'mdan 64 kvadrat. Karush дом, toza дом da, Karush toza дом da 5 etajda. Naqd pulga ketiladi xudo xohlasa. Xudo xohlasa nomerlarni pastda qo'yaman, xabarlashib kelaverasizlar. Подписка bo'lib qo'yinglar, layk bosib qo'yinglar. Instagramda Xorazm joy kvartira desangizlar chiqadi. Jonlari sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Hammaga shu o'ylar nasib etsin. Amin.